Assalomu alaykum hammaga. Bu video Wi-Fi borlarga tegishli. Wi-Fi parolni o'zgartirish. Parolni o'zgartirish, nomini o'zgartirish, bloklash, blokdan chiqarish, qanaqa telefon ulangan hammasini bilish degan video. Bu uning uchun video kirib turish 18 nuqta. Tavrizi 68. Nuqta 100 va 1 deb yozishimiz kerak va ichiga kirishimiz kerak. Birinchisiga kirib, xuddi mana shuni o'zim birinchisiga kirib, blokingga kiramiz. Mana buni o'yin ochiladi. Futom admin deb yozamiz bu yerga. Admin pastiga teskarisi admin telekom deb yozamiz va login bosib ichiga kiramiz. Endi mana shu telekom mana shu wifi telekom wifi nomi bo'lsa mana shunaqa kirib mana shu ichiga kiramiz. Mana shu nomda yoziladi, tipirlikki degan boshqa, u boshqa. Va biz mana shu ichiga kirishimiz kerak. Nastroykaga kirib, mana shu yerdan qidirib, qayerda ekan, qayerdan bloklanayotgan deb qidirib o'tirmasdan, xuddi boyagi joyiga qaytamiz. Mana yerda 3 ta turadi. Kabel orqali. Telefon orqali ulanganlar va telefonlar Wi-Fi orqali ulanganlar bor. Mana shu yerda Wi-Fi trash degan joyga kiramiz. Mana shu yerda Wi-Fi kim ulangan, qanaqa telefonda ulangan, hammasi chiqadi. Kim online, kim offline. Biz mana shu yerda klizorga mana uchinchi tag yozib o'tiramiz. Bu yerga bosamiz va tepaga chiqqanimizda tepaga chiqqanimiz ekran tepasida yerda filtr bor, mak filtr bor, короче 4 bor. Bu yerda ikkinchisiga kirishimiz kerak. Mana shu yerdan ikkinchisiga kirganimizdan keyin mana shunaqa o'yin ochiladi. Instagram nomi degan joyi ochiq turibdi. Mana shu yerga kirib qarasam mana shu holda turadi. Bu selected degan qo'yilgan joy. Nomi degan joyi bitta mana shu yerga. Mana yerda adres degan joyini nusxalab olamiz. Mana shu yerga mana shu yerga nusxalamiz va kopirovat qoldi, o'chirib tashlaymiz, o'chirtamiz. Vaqt qo'yganimizdan keyin degan tugmasini bosamiz va utilizator bloklanadi va ulana olmaydi. Qachon blokdan chiqarganimizdan keyin ulansa bo'ladi, ungacha umuman ulana olmaydi. Blokdan chiqarish uchun to'pda boyagi bloklangan xotamiz mana shu yerda bloklangan ko'rsatib turadi va bosganimizdan keyin ichgan paydo bo'ladi. Yaxshi, tepada dalte degan tugmasi bor, o'shani bosamiz. Tepada bosganimizda u blokdan chiqariladi va yana ulansa bo'ladi. Endi Wi-Fi nastroykasi turib lan degan joyga boramiz. Lan degan bu yerdan Wi-Fi nomini, Wi-Fi parolini nechta kishi ulansa bo'ladi, o'shalarni o'zgartirsa bo'ladi degan joy. Va 8ta kishi ulanadigan qilib qo'yganmiz. Nomini Samsung S23 Ultra. Hozir kiradigan joyim Wi-Fi o'zgaradigan parolni o'zgartiradigan joy bo'ladi mana shu.
өзгерге баласы өзгерді өзгертіріп Apple түрмесін болса Wi-Fi өзгерді. Құдды бірінсі Wi-Fi ұланған, екінсі кабел арқалы, үшінсі телефон, домашный телефон ұланған. Видеоңызды қамбасы лайк басып өзілер, қамбай керек.